Hurmatli bolalar, sizlar bilan bugungi darsimizda diktant yozamiz. Daftarlarni olinglar. Hamma bolalar daftarlarni ruchkalarni olinglar. Yozinglar. 1116-yillari. 1116-yillari ovozingni chiqarmay yoz. Ovozingni chiqarmay yoz. Men senga aytyapman, o'g'il bola. Men senga aytyapman, o'g'il bola. Ey mol. Domla job boshlanib ketdi. Men senga gapiryapman. Ovozingni chiqarmay yoz. Oppo. 1111-yillari. 1111. Taroningdan. Qaytaryapsan. Domla, men sal chiqarib turar, o'rganib qo'yganman to. Ha, bo'pti. Uchalik xalaqit bermasdan yoz. 1111-yillari. 1111-yillari. Marg'ilonda. Marg'ilonda. Aleksandr Sergeyevich Pushkin. Aleksandr Fuypille. Pushkin Marg'ilonga kelmagan domla. O'zingcha menga eslaylik qilmagin. Aytganda yoz, o'g'il. Yoz. 1111-yillari Marg'ilonda Pushkin. Marg'ilonda Pushkin. Choyxonada. Choyxona. Voy dod. Choyxonada. Qo'y yog'i qo'y go'shida. Voy bilay. Qo'y yog'i qo'y go'shtida. Osh yeb o'tirsa. Osh yeb o'tirsa Pushkina. Voy bilay. Domla, siz bir o'qitib yetvoring, g'alati o'qibsiz. Olisha o'tirolmayapsiz. O'chir ovozingni. Eshik vip etib ochilib. Eshik. Olg'uli vip chiqaraversin. V-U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